Masjidi Haromda 10 ta joyda duo ijobat bo'ladi. 10 joyda duo ijobat bo'ladi. Birinchisi Ka'baning ichida. Ka'baning ichiga podshohlarni qo'yadilar. Siz bilan bizga o'xshagan gunohkorlarga yaxshi xarik joyi bor. Ular Xudoning hikmatini qaraydi. Shu Ka'bai Muazzamani Rasululloh 25 yoshida shunda. Boshqatdan qurayotganlarida shart qo'yibdilarki, haromdan topgan pul ishlatamiz, xo'pmi deshti. Cho'ntagida ko'p pul, shuni chiqara olmasak, monetdan zo'rda dehqonchilikka boshqadan chiqarib, 10 so'm, 5 so'm qilishib bitira olmay qolgan Ka'ba. To'r burchak yordam urgan, maniga bizni qolib ketdi, bizga qolib ketgan deydi inshaalloh. Shu joyga kelib duo qilasiz, duo ijobat bo'ladi. Birinchisi. Ikkinchisi rukni yamanini oldi, duo ijobat bo'ladi. Hajarul Asvadgacha bo'lgan burchakda. Ocha joyda. Ha. Uchinchisi Hajarul Asvadda duo ijobat bo'ladi. Ha? Siz shu Hajarul Asvad ro'parasiga kelganda takbir aytyapsiz-ku, shu joyda ham so'rang. Keyin shu Hajarul Asvad bilan eshikning o'rtasida melisa turadi. Ha, 1.5 metr joy bor, shu joyda multazam deydi. Mana shu joyda duo ijobat bo'ladi. To'g'risizlar. Ha. Mana shu joyda 70 ming farishta turadi deysan. Amin, amin, amin deb turgan. Nima desangiz? Mana shuni sizga o'sha joyga 50 metr bor yoki 100 metr bor. Shu ro'prasiga kelganda shu gapni eslaydi, o'sha yerda bir duo qilib o'tib ketavering. Qabul qilaman. 5-inchisi maqomi Ibrohimning orqasida. Ha? Ozgina vaqtingiz bo'ladi, o'tib o'tkazib olasiz. Shu joyda bir duo qilib o'tib keting. Keyingisi Hijri Ismoilni gapirishdiki ichini. Tashqarisi ham shuni yoniga borganda duo ijobat bo'ladi. Maqom Ibrohim qayerdan boshlanib, qayerda tugaydi? Maqom Ibrohim kichkinagina oltin qubba turibdi. Shuni o'zi. Ha. Endi biz 7 marta aylanib, orqaga o'tib shuni bu parastani biz o'qidik-ku. Ha. Shunday? Shunday. 7-inchisi Safo tog'ida duo ijobat bo'ladi. Shuning uchun Safoda to'xtab, aniq duo qilamiz. Keyingisi Marvada duo ijobat bo'ladi. Alloh taolo aytadiki, "Inna Safa va Marvata min sha'irillah." Safo bilan Marva Allohning shiorlaridan biri. Undan keyingisi orasida duo ijobat bo'ladi. Hojar radhiyallohu anhu duosi shu orada ijobat bo'lib ketgan. Ha? Yuguryapti duo qilib ijobat bo'ldi. Undan keyingisi Zamzamda duo ijobat bo'ladi. Zamzam ishlaysiz.